Son og'ir sukunatni do'ppaygan qabrlar orasidagi yolg'iz oyoq yo'lda bir-bir qadam tashlab borayotgan qizning oyoqlari ostidagi qurigan xaschoklar xazon barglarining shitirlashi buzar edi. Haq qaysargina qizima, yana yolg'iz kelyapsanmi? Qabriston qorovulining dashnomi parishon holda kelayotgan irodani cho'chitib yubordi. Assalomu alaykum amaki, deya zalom berdi qiz. Go'yo ovozini balandlatsa marhumlarning oromi buziladiganday ohista shivirladi. Qiz bola, boshing bilan qabristonga yolg'iz kelaverma, degandim-ku senga. Kechiring amaki, akamni ishdan qoldirgim kelmadi-da, dadamning qabri yonida biroz o'tiray, ularga aytadigan gaplarim bor. Qizga yana bir og'iz gapirsa, yig'lab yuborishini sezgan qorovul ham mayli deya qo'l siltab nari ketdi. Iroda ilonisa yo'ldan ildam odimlab suvog'i qurilmagan qabrning yoniga kelib o'ltirdi-da, o'zi bilgan suralarini o'qishga tutdi. Titragan barmoqlari bilan yuziga fotiha tortdi-yu, "Dada, dadajon, meni kechiring, aqlsiz qizingizni kechiring." deya nido qildi yuragi vartani. Alamli ko'z yoshlariga erk berib uzoq yig'ladi. Yuzini yuvib tushadigan ko'z yoshlarini artishga ham majoli yetmay qabrga unsiz termaldi. Shu asnoda uning xayolida hayotini o'zga o'zallarga burib yuborgan noxush voqealar birma-bir o'ta boshladi. Irodani chiroyli oqila qiz deyishar edi. Maktabining manaman degan eng olti yigitlari bir og'iz shirin so'zi tabassumiga intiq bo'lib ortidan yugurishar edi. Shuning uchunmi unga ko'pchilik qizlar havas qilishar, dugonalar orasida hasad qiladiganlari ham yo'q emas edi. Maktabni tamomlab institutga kirdi-yu, kelin qilish niyatidagi qarindosh urug' qonun qo'shnilarining bu xonadonda qadami uzilmay qoldi. Irodaning dadasi Komil akaning esa javobi qat'iy edi. Ularga beradigan qizim yo'q, oradan gap qossa qarindoshchilik, qudachilikka putur yetadi. Uning qarori Iroda uchun ayni muddao edi. Boyisi kuyungan ko'ngil qo'ygani bor edi. Kursdoshi Botir bilan ahdi paymon qilishgandi. Bir kuni dadasini Izzat aka degan eng yaqin do'sti ayoli bilan mehmon bo'lib keldi. Dadasi mehmonlarni iliq qarshi oldi. Bolaligidan qadrdon do'sti edi-da axir. Onasi osh damladi. Iroda yugurib-yugurib xizmat qildi. Choyni yangilab kelayotganida dadasining tashqaridan bir yigitni boshlab kirayotganiga ko'zi tushdi. Yo'lakdan indamay o'tib ketayotganida dadasi tanbeh berdi. Qizim, mehmonga salom bermaysanmi? Iroda og'rinibgina salom berdi-da, yo'lida davom etdi. O'zi yosh bola-ku, aslida u menga salom berish kerak, deb o'zicha o'tirardi. Hammasi keyin oydinlashdi. Mehmon yigit Iroda o'ylaganidek yosh bola emas, Izzat amakining katta o'g'li bo'lib, unga Irodani so'rab kelishgan ekan. Dadasi bo'y bashti kelishgan qilichday yigit ekan-a, gap boshladi onasi. Mehmonlarni kuzatib hovliga kirishar ekan. Kiyoving bormi desa bor degidek, a, bo'y bastini qo'ya tur. Aqlliligini, odobini aytmaysanmi uning? Qo'shimcha qildi dadasi. Xorijda o'qib keldi, nufuzli tashkilotda ish boshladi. Bo'ladigan bola. Ota-onasining biri olib, biri qo'yib haligi yigitni maqtashayotganini eshitgan Irodaning yuragi shuv etib ketdi. Yigitning xursandligiga onasining olamga ma'noli qarab, "Demak, kelasi chorshanba, a?" deb qo'yishiga qaraganda, "Mensiz taqdirimni hal qilishga ko'rinadi. Eh, ularning niyatini avvalroq bilganimda edi. Xo'sh, bilganingda nima qilar edi?" deya xayolan o'zi bilan o'zi bahslashadi Iroda. Chiroyimni ochmay xomrayib olar edim. Keyin o'zlari tushunib olishar edi. Ammo bugun unday qilmading. Aksincha jinmayib, yelib yugurib xizmat qilding. Qoynoqoy, seni hamma gapdan xabari bor, bizga yoqishga urinayapti, deb o'ylashgandi. Voy sharmanda qizim, qayerdasan? Onasining ovozi qizning xayolini buzdi. Labbay oyajon, dedi oshxonada idishlarni artib o'tirgan Iroda o'rnidan irg'ib turib. O'tiraver, senda gapim bor, dedi onasi qizining ovozidagi siniqlikni chaqqoqqa yoyib.
Avvaliga qizga nima deyishni bilolmay, biroz taraddudlanib turdi-da, so'ng gapni uzoqdan boshladi. Izzat amakingni yaxshi tanisan, dadangning 40 yillik qadrdon do'sti. Xotini ham juda ajoyib ayol. Xullas, ular senga sovchi bo'lib kelishibdi. Hademay o'qishni ham tugatasan, yozda seni ham uzatsak degan edik. Shu oila bilan dadang ikkimizga ma'qul bo'lib turibdi-da, yigitni ham juda maqtashyapti. Uyim joyim, bolam chaqam deydigan bola ekan. Sen nima deysan qizim? Dadang qizingning qo'yniga qo'l solib ko'r, keyin menga javobini aytarsan degan edi. Onasining keyingi gaplari Irodaning quloqlariga kirmadi. Odatda bunday paytda aytiladigan sizlar nima desangiz shu degan bir og'iz gapi bilan taqdiri hal bo'lishi mumkinligini o'ylab xavotirga tushdi. Meni hali turmushga chiqadigan niyatim yo'q degancha o'z xonasiga kirib ketdi. Uning bu holatini qizlarga xos iboga yo'ygan onasi bo'lajak qudasi bilan yoshlarning uchrashuv kunini belgilab qo'ydi. Iroda tuni bilan mecha qoqmadi. Nonushtada ham tomog'idan hech narsa o'tmadi. Tezroq o'qishga borsa-yu, Botir bilan uchrashsa, bor gapni aytib, u bilan maslahatlashsa. Aksiga olib har kuni uni o'qishga olib ketadigan dadasi nahorga oshga ketibdi. Avtobusda o'qishga yetib borguncha o'tgan vaqt yillarga tatuvguday bo'ldi. Botir Irodaning kayfiyati yo'qligini darrov fahmladi. Kecha uyimizga sovchilar kelishdi, dedi u dab turishda. Kelishsa kelishar, bu yangilik emas-ku, qanday kelishgan bo'lsa shunday ketaverishadi. Dadang Botirning gapi og'zida qoldi. Iroda shart bilan uning gapini bo'ldi. Ha, aynan dadam bu gavchi sovchilarga xayr-xohlik bildiryapti. Chunki qadrdon do'stlarining o'g'lida. Kelasi chorshanba uchrashuvga chiqar ekanman, Botir aka, endi nima qilamiz? Kutilmagan yangilikdan yigit ham sarosimaga tushib qoldi. Mayli, uchrashuvga chiqaver, ota-onangga yigit menga yoqmadi deysan, vassalom. Shu hafta uyingizga shovchilarimni yuboraman. Sen xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Iroda Botir aytganiday qildi. Yigit bilan uchrashib qaytgach, qoyi, bu menga yigit umuman yoqmadi. Gap so'zlari g'alati, fikrlashi chet elchami, xullas dunyo qarashimiz butunlay boshqa olam ekan, dedi yigitning chet elda o'qigani qo'l kelib qolganidan quvonib. Qizini uchrashuvga kuzatib, o'zi esa uning sarposiga deb yiqqan matolarini bir-bir ko'zdan kechirayotgan o'z holicha to'yga tayyorgarlikni boshlab yuborgan onaning shashti bir zumda pasayib qoldi. Yana bir marta uchrashib ko'ringlar, balki hayajondan gapirolmagandir. Oyijon, biz yaxshilab gaplashib oldik. U yigit bilan kelajagimni u bilan tasavvur qila olmayman. Bu gapning dadasiga qanday aytaman? Naq tepa sochi tikka bo'lib ketadi ya. Bu kishi Izzat akaga qanday tushuntiradi? Hali zamon yigitning onasi kelib yoqong'iroq qilib, qizingiz nima dedi deb so'rasa, nima deyman degan savollar iskanjasida o'z yog'iga o'zi qovurlardi ona bechora. Nihoyat yurak yutib, bor gapni eriga aytdi. U esa kutilmaganda shunday dedimi? Qani yigit bilan o'zim ham bir gaplashib ko'raychi, dedi bosiqlik bilan. Ertasiga yoq do'stining o'g'li bilan uchrashib, uning suhbatini olgan dadasi ko'tarinki kayfiyatda uyiga kirib keldi. Onasi, yigitga gap yo'q, juda bamani aqlli bola ekan, qizingning aqli bo'lsa shu yigitga tegadi, baxtli bo'lishiga mana men kapil, dedi cho'rtaki ovozini balandladi. Iroda esa o'z so'zida turib oldi. Yigit menga yoqmadi, ota-onasi noiloj kulishdi. Yashaydigan qizim uning oyoq qo'lini bog'lab uzatmayman-ku, deya do'stidan uzr so'radi ko'ngli aka. Bu orada Botirning uyidan sovchilar kelishdi. Ona qizining ko'tarinki kayfiyat ko'rib, uning odatdagidan ertaroq uyg'ongani hovli ko'chalarini, mehmonxonalarni chinniday qilib supurib-sidirib qo'ygani hafsala bilan parvoz qilib o'ziga oro bergan sababini anglaganday bo'ldi. Sen qizgina qani bu yoqqa kelchi, deya Irodani yoniga chorladi onasi sovchilarni kuzatib qaytarkan. Sovchi yuborgan yigitni taniysanmi deyman-da?
Yana u bilan pana pastanda yetaklashib yurgan bo'lmagin. Yo'q, oyijon, nimalar deyapsiz? Men bu yigitni tanimayman. Tanimasang yana yaxshi. Yigitni bilmadim u. Onasi menga uncha ma'qul kelmadi. Kalandimoq, sergap ayolga o'xshadi. Menimcha uni sendan ko'ra dadangning topish tutishi qiziqtiradi. Qizimizni hali uzatmaymiz deya javobini berib yubordim. Onasining bu gapi samolarda uchib yurgan irodani bir zumda yerga tushirib qo'ydi. Ular nima deb ketishdi, shoshib so'radi. U go'yo sovchilarning ortidan yugurib qaytarib keladigan vajohatda. Ha, o'ylab ko'ringlar, yana xabar olarmiz deyishdi. Dedi onasi beparvogina. Irodani bosh qotdi. Endi nima qiladi? Shu yigitda ko'nglim bor deyishga uyaradi. Hissiyotini pinhon tutay desa, onasi sovchilarining uzun kesil javobini berib yuboradigan. Ertasi kuni Botir bilan maslahatlashib, gapni bir joyga qo'yishdi. Yigit sovchilarni dam-badam jo'natdi. Noiloj qolgan ota yoshlarni uchrashuvga rozi bo'ldi va ilhaq bo'lib qizining yo'liga ko'z tutdi. U ich-ichidan irodaning bu yigit ham menga yoqmadi deb kelishini istardi. Ammo yuzi yal-yal yonib, katta guldasta quchoqlaganicha hovliga kirib kelgan qiziga ko'zi tushdi-yu, ichidan zil ketdi. Ishqilib, oxiri baxayr bo'lsin-da deb qo'ydi-yu, ko'nglidagi g'ashlik tarqamadi. Otaning ko'ngli bejiz g'ashlanmagan ekan. Bo'lajak qudalar to'yining o'tishini ham kutmay, dedi-dedini boshlab yuborishdi. Kiyovnikiga mol yoyarga borgan ayollar bir qop gap olib kelishdi. Bo'lajak qaynona kelinning bebeli juda oddiy, ko'rimsiz ekan deganida bu xonalarini falon pulga ta'mirlatib o'tirmasdim, baribir ochilmadi debdi. Bu gapni eshitgan Komil akaning qoni falakka chiqdi. Qon bosimi ko'tarilib, boshida kuchli og'riq tug'di. Jahl ustida to'yini to'xtatmoqchi ham bo'ldi, lekin qizining ko'ngli sinib qolishini o'ylab, ko'ksiga mirmush urdi-da g'azabini ichiga yutdi. Tong otishi bilan nonushta ham qilmay ko'chaga otlandi. Uning asabdanmi, uyqusizlikdanmi, qon bosimi ko'tarilgandanmi qizarib ketgan ko'zlarini ko'rib, xotini xavotirga tushdi. Lom-lom demay uydan chiqib ketayotgan erining ortidan "Hoy dadasi, qayoqqa ketyapsiz, tobingiz yo'q-ku?" deya hay-haylagancha qolaverdi. Mana aziz birodarlar, opa-singillar, mana bu hikoyani birgalikda mana eshitdik. Sizlardan bir dona like va podcast qo'ng'iroqchasini bosib qo'yib, kanalimizga obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bora uchrashguncha.